Chust Knife'dan yaqinlaringiz uchun sovg'a qilishga arziydigan milliy va zamonaviy pichoqlar to'plami. Ushbu pichog'imiz zanglamaydigan нержавейка dan tayyorlangan, sopi yong'oqdan, kalla va gulvand qismi qo'rg'ashimdan quyilgan. Ushbu pichog'imizning narxi 320 ming so'm. Keyingi pichog'imiz metali zanglamaydigan нержавейка dan, gulvand va orqa qismi qo'rg'ashimdan quyilgan, sopi shoxdan qilingan. Bu pichog'imizning narxi 250 ming so'm. Keyingi pichog'imiz metali parchinikdan yasalgan, ya'ni SHX15 metalidan, sopi shoxdan, gulvand va orqa qismi babit quyilgan. Bu pichog'imizning narxi 350 ming so'm. Ushbu набор imiz zanglamaydigan нержавейка dan qilingan, yorma qilib ishlangan, sopi оргстекло dan. Ikkita pichog'i bor набор imizda, biri terlash uchun juda ham qulay, uchinchisi bu chopqi bo'ladi. Chopqimiz ham yorma, bu ham оргстекло dan ishlangan. Baliq, tovuq, mayda suyaklarga bemalol o'tadi. Narximiz 800 ming so'm qilib beramiz. Ushbu to'plamlar sizga qiziq bo'lsa, pastdagi havola orqali buyurtma berishingiz mumkin.